Keladi. Xudo xohlasa, navbatdagi заказ imiz tayyor bo'ldi. Jizzaxlik akamizga tayyorlab berdik. Турецкий stol, stul kaparak fasonda bo'ldi. Kimga yana shunaqa stol, stullar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Oyoqlari metall, temirdan bo'ladi. Xonlar laminatdan. Турецкий stol, stulimiz oltitalik bo'ldi. Bunimiz narxi 3 200 000 so'm oltitaligimiz. Ho'p, bu yoqda rotan stol, stullarimiz Izabella fason. Bular oltitaligini 4,5 million so'mdan qilib beramiz. Albatta, garantiyalarimiz bor. Seriyalar o'zgarib ketmasligiga 3 yil garantiya beramiz. Bemalol quyoshda, salqinda turaveradi. Farqi yo'q rotan stol stulga. Ho'p, keyin bu yoqda rotan kachalalarimiz bor, ikki kishilik. Buni 1 400 000 qilib beramiz. Оптом narxi donaga ham. Nimalari, доставка lari O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda bo'ladi. Ho'p, bu yoqda kattaroq турецкий larimiz bor. Bular narxi oltitaligi 3 million so'm. Bunisi ham 3 million so'm chiqadi. Ranglari o'zgaraveradi, materiallari. Bunimiz 2 700 000 so'm. Oshxonalar uchun juda qo'l keladi. Kichikroq yaxshi bo'ladi.